Assalamu alaykum. Muşu ayının 22. günü, yani Ülüşkün Amerika Avam Palatası Uygurlarga münasebetlik yeni bir kanun layihasini ma'qulladı. Bu Amerika Avam Palatasının Uygurlarga münasebetlik ikinci qatım kanun layihasi ma'qullashi bo'lib hisoblanadi. Xabaringlarda bo'lgandek, o'tgan qatim Amerika parlamenti Uyg'ur kishilik huquq siyosati nomida bir kanun layihasi ma'qullagan ve bu kanun layihasi parlamentning yuqori tuvan palatalaridan muvaffaqiyatli o'tib, oxirida Amerika prezidentining imzo qo'yishi bilan rasmiy qonunga aylangan. Hozir o qonun ijro qilinyapti. Bu bo'lsa Amerika parlamentining Uyg'urlarga munosabatlik ikkinchi qatim qonun layihasi ma'qullashi bo'lib hisoblanadi. Undaqda bu qonun layihasining mazmuni nima? Buning maqsadi nima? Bu qonun layihasi hozir qaysi bosqichda turyapti? Yana rasmiy qonunga aylanish uchun qaysi bosqichlarni besib o'tish kerak? Va bu qonun layihasining ijro qilinish ahvoli qanday bo'ladi? Bugun bu videoda sizlarga mushaqdagi uchurlarni berishga tirishiman. Oldi bilan men qonun layihasining mazmunidan xabardor bo'lish uchun Amerikaning Avam Palatasining to'lbetini ochib, u yerdan mazkur qonunning tekstini tushirdim ve bunu bir qor o'qib chiqdim. Sizlarga oldi bilan shu qonun layihasining ahvolini, mazmunini yetkazman. Endi bu qonun layihasi hozir Avam Palatasidan o'tdi. Bu rasmiy qonunga aylanish uchun yana ikki bosqichni besish kerak. Birinchisi Kengash palatasidan o'tish kerak. Ikkinchisi bo'lsa Amerika prezidentining tasdiqidan o'tish kerak. Amerika parlamentining qonun chiqarish mexanizmi bilan hali tanishib qoldik. O'tgan qatimqi qonunning ma'qullanishi ahvolini hali keng ko'lamda ko'rdik va vaqtdagi mulohazalarni angladik. Yana bir qatim takrorlasak, Amerika parlamentining qonun chiqarish tartibida qonun loyihalari palataning yuqori tuvan har ikkisidan boshlanadi. Ya'ni Avam Palatasidan boshlanib Kengash palatasiga, Kengash palatasidan boshlanib Avam palatasiga keladigan tartib bor. O'tgan qatimda qonun Kengash palatasida boshlangan bo'lg'achqa, oldi bilan Kengashdan o'tib, undan keyin Avamga kelgan, Avamdan keyin prezidentga yo'llangan. Bu qatimgi qonun loyihasi uning aksicha Avamdan boshlangan ekan, bu endi Kengashga boradi, Kengash ma'qullagandan keyin prezidentning oldiga boradi. Yana shundoq tartiblardan o'tgandan keyin bu rasmiy qonunga aylandi. Endi bu qonun loyihasining mavzusi nima desak, buning mavzusi Uyg'urlarni majburan yaksalashni to'xtatish qonun loyihasi. Endi bu qonun loyihasining mazmuniga kelsak, bu qonun loyihasi jami 10 bo'limdan tarkib topgan. Bu 10 bo'limning 5i shu qonun loyihasining mavzusining nima ekanligidan tatip oxiri bu qonun loyihasida o'tirib qo'yilgan bir qism atalg'ularning sharhisigacha berib taqiladi. Qonun loyihasida nuqtali qilib o'tirib qo'yilgan narsalar nima deganda, birinchi bo'lib shu qonun loyihasini tuzishga asos bo'lgan faktlar o'tirib qo'yilgan. Buning ichida bizningki vatanimizda lagerlarning qurilganligi, bu lagerdagi kishilarning majburiy emgakka silinayotganligi, ondan boshqa Amerikaning chegara boshqarish tarmoqlarining bizning vatandan chiqqan bir qism mahsulotlarni majburiy emgak bilan munosabatda tutib qolganligi va Xitoyning yurgizgan siyosatining Xitoy o'zi imzo qo'ygan bir bo'lak xalqaro qonunlarga xilof ekanligi qatorliq 9 dona asos pakt sifatida ko'rsatilgan. Endi ikkinchi qilib bo'lsa, bu qonunda Amerikaning Şinjan Uyghur Abdunum rayonida yuz berayotgan majburiy emgakka silish hodisasini masalasini hal qilish uchun yurgizilgan siyosatlar o'tirib qo'yilgan. Ya'ni siyosat qismi o'tirib qo'yilgan. Bu qonun loyihasida Şinjan Uyghur Abdunum rayoni deb e'longan. Shuni men bu shu peti takrorladim. Ondan başqa Amerika bıçaqçı deb kelgandek lagerda tutib turilayotgan kishilarning sonini 1.800.000 deb apto bu qonun loyihasidami. Endi Amerikaning bu masalani hal qilishdagi siyosati sifatida bu yerda 5 modda o'tirib qo'yilgan. Buning biri
mazkur rayondagi, ya'ni Sharq Turkistondagi zavodlar tarafından ishlab chiqarilgan bütün mahsulotlarni, materiallarni, buyumlarni Amerikaga kirishdan to'sish, cheklash. Umuman Xitoydagi majburiy emgakka munosabatlik mahsulotlarni cheklash, ammo xususan qilib aytganda Şinjan Uyg'ur avtonom rayonidagi mahsulotlar, rayonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni cheklash deb alohida tilga olingan. Ondan başqa xalqaro jamiyatni bu majburiy emgak bilan munosabatlik mahsulotlarni import qilishdan import qilmaslikqa rag'batlantirish, tashviq qilish va bu masalani oshkora ayiblash va hal qilish aktiv hal qilish uchun aktiv faoliyat ko'rsatish. Eng muhim bo'lgani, mening diqqatim tortgani bu masalani davlat manfaati qatorida ko'rish debdi. Yani bu intayin muhim bir nokta. Çünkü adette devletler her bir meseleni devlet bexatarlik menfaati yoki devlet bexatarlik tahdidi deb bekitgan vaqtda onun hal qilishga alayda kuchaydi yoki undan saqlanishga alayda kuchaydi. Shunga Amerikaning devlet menfaati qatorida ko'rish debdi bu meseleni hal qilishni. Beshinchisi bo'lsa, Şinjan Uyg'ur avtonom rayonidagi keng ko'lamlik inson haqlari, kishilik huquq dafsandichiligini hal qilish uchun ikkilik munosabatlarni va ko'p taraflamalik munosabatlarni ishga solish. Ya'ni Amerika hukumati o'zining ittifoqdoshlari bilan bo'lgan munosabatlarini va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan, jamiyatlar bilan bo'lgan munosabatlarini ishlatish orqali bu masalani hal qilish o'tirg'a qo'yilgan. Buning ichida viza cheklamasi qo'yish, undan boshqa eksport cheklamasi qo'yish, import cheklamasi qo'yish, iqtisodiy jazo yurgizish qatorliq vositalarni qo'llanish tilga olingan. Uchinchi qilib bu qonun loyihasida o'tirib qo'yilgani bo'lsa, Şinjan Uyg'ur avtonom rayonida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Amerikaga kirishdan to'sish. Bu yerda nuqtaliq qilib shuni ta'kidlabdi. Şu namratlıktan kutuldirish, ondan başqa qo'shmoq shahar programmaları, Xitoyninki ülkelara yordam berish deb qo'shmoq shahar qilgan, tuqqan shahar qilgan programmalar batdi-ku. Shu xil programmalar ramkasi ichida elib berilgan majburiy emgakka solish hodisalarini alohida tilga olibdi. Shunga oid mahsulotlarni cheklash, qor tizimiga kirgizish o'tirib qo'yilgan. To'rtinchi masala, bu qonun loyihasida o'tirib qo'yilgan to'rtinchi nuqta bo'lsa, bizningki vatanda bo'layotgan zulmning xarakterini bekitish. Mazkur qonun loyihasiningki 5-moddasi, qonun loyihasi ijro qilinib 90 kun ichida Amerika hukumatidan bizning rayonimizda keng ko'lamlik sistemalik kishilik huquq dafsandichiligi bo'layotganligi va buning darajasi haqida bekitish elib borishi va doklad sunishi, parlamentning munosabatli urug'lariga doklad sunish talab qilingan. Bu qonundagi diqqat qilish tegishli 4-nuqta. Endi 5-qilib bu qonun loyihasi bu Sharq Turkistonda bo'layotgan shu majburiy emgakni tugatish uchun bir strategiya tuzishni talab qilgan hukumatdan. Hukumat qonun loyihasi ma'qullanib 90 kun ichida federatsiyaning har qaysi tarmoqlarini, organlarini ishga solish orqali yoki shular bilan moslashish orqali Tashqi ishlar ministrligi parlamentning munosabatli organlariga cho'qim bir doklad sunish kerak. Nima doklad deganda, shu masalani qanday hal qilish va buni xalqaro jamiyatga qanday tushuntish haqida bir doklad sunish kerak. Endi bu dokladda aniq bir plan o'tirib qo'yilish kerak. Bu masalani xalqaro sahnada Amerikaningki ishkilik va ko'plik munosabatlarida qanday o'tirib qo'ydiganligi haqida bir planni o'tirib qo'yish kerak. Yana Amerika hukumatiningki ommaviy diplomatiya jihatdan bu masalaga kuchishi talab qilingan. Masalan, medialar, xalqaro tashkilotlar,
har xil kishilik huquq faoliyatchilari qatorliqlar bilan hamkorlashish orqali bu masalani xalqaro sahnaga ko'tarib chiqish va buning uchun faoliyatlarni elib berish talab qilingan. Undan boshqa fursat yaratish. Amerika hukumati bu masalani hal qilish uchun va buni o'tirib qo'yish uchun har xil xalqaro fursatlarni yaratish kerak hamda Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq millatlarga yordam berish kerak. Mening eng diqqatim tortgan nuqtam shu. Shuni buni ostini sizib qo'ygan. Ya'ni Uyg'urlarga, Qozoq, Qirg'iz qatorliq boshqa millatlarga Sharq Turkistondagi yordam berish. Bo'libmi Sharq Turkistonda lagerda yetib chiqqan mahbuslarga, sobiq mahbuslarga yordam berish alayda qayd qilingan. Bu nihoyatda xo'shallanarli bir ish. Vatan uchun, millat uchun xatarga tavakkul qilib o'tirg'i chiqqan bu shohidlarga nisbatan bu yaxshi bir xo'sh xabar ekan deb o'yladim. İqtisodiy yordam beramdi yoki bexatarlik jihatdan, qonuniy jihatdan yordam beramdi. U aniq emas, lekin ularga alayda yordam berish tilga olinibdi. Bu menimcha bu qonun loyihasiningki eng naq nab tegadigan bir yeri bo'lsa kerak. Yana bu strategiya qatorida tilga olingan narsa bo'lsa, munosabatlik shaxslarni va kishilarni tizimlash. Mayli Xitoyning bo'lsin, mayli chet elning bo'lsin, bu majburan munosabatlik shaxslar va shirkatlarni tizimlash, Amerika hukumatining bu ishni hal qilish uchun nimalarni qilganligini tizimlash va bularni bir dokument shaklida parlamentga yo'llash. 5-muhim nuqtasi bo'lsa jazolash. Jazolash mazkur qonun loyihasining 7-bo'limida tilga olingan. Bu jazoni qanday yurgizildi desa, mazkur qonun loyihasi ma'qullanib 180 kun ichida Amerika prezidenti parlamentga Xitoy Xalq Cumhuriyatininki amaldorlarini o'z ichiga olgan bir tizimlik sunish kerak. Ya'ni majburan munosabatlik amaldorlarni va buni bilib turib ijro qilgan shirkatlarni, korxonalarni, mushlarni tizimlab buni parlamentga qanday qilish kerak, sunish kerak. Yana Amerika hukumatininki munosabatlik qonunlar bo'yicha nimalarni qilganligini, bularni jazolash uchun nima faoliyatlarni qilganligini parlamentga dokument qilish kerak. Konkret jazo bo'lsa, mal-mulkni to'ntirish, viza cheklamasi qo'yish va erishib bo'lgan vizasini amaldan qoldirish qatorliqlarni o'z ichiga oldi ekan. Adkin oxirgi bir nuqta, bu qonun loyihasida sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan oxirgi bir nuqta bo'lsa, şu Amerika aksiya bozorini Xitoyninki Sharq Turkistondagi majburiy emgakka munosabatlik shirkatlari va shaxslardan uzoq tutish. Mayli bu Amerika kapital bozoriga bu xildagi munosabatlik shirkatlarninki kirishini cheklash bo'lsin yoki Amerika shirkatlarininki bu xildagi shirkatlar bilan muomala qilish bo'lsin, buni qat'iy cheklash bilan munosabatlik va buning qarta intayin kuchlik kontrol qilish, tekshirish mexanizmi o'ttirib qo'yilgan. Bu Xitoyninki bu harakatiga qarta elib berilgan eng qattiq kuchlik zarba deb o'ylayman, chunki iqtisodiy kontrol qilish, pay bozoriga cheklama qo'yish bu intayin kuchli ta'sir qiladi. Yana bir nuqta bo'lsa, shu tutib qilish buyrug'i chiqarish. Yani munosabatlik haqiqatan Sharq Turkistondagi majburan emgakka munosabatlik korxonalar yoki mahsulotlar isbotlansa, buni Amerika Tamojna mahkamasi tutib qoldi ekan. Tutib qilish buyrug'i chiqarishga munosabatlik. Buning uchun mazkur qonun loyihasi ma'qullanib ijroga kirgandan keyingi 60 kun ichida Amerika prezidenti shu mahsulotni tutib qilishga tegishlik korxonalarningki, shirkatlarningki tizimligini
topshirish kerak ekan. Bu yerda 6 dona shirkatni tizib qo'yibdi. Mushu shirkatlarningki ahvolni aniqlab tekshirish deb. Buning ichida Jili Jovan kiyim-kechak shirkati deydi. Bu G'oljidagi shirkat o'xshaydi. Undan boshqa Jihoy Xaypay Tor texnologiya shirkati deydi. Urumchi Shingshi Huar madaniyat texnologiya shirkati. Litey Textile nima deymiz? To'qimachilik shirkati qatorliq 6 shirkatni tizibdi. Ya'ni bu shirkatlarni tekshirish. Ondan keyin jazolash tadbirlarininki, pay bozoriga munosabatli jazolash tadbirlarininki qatorida tilga olingan yana bir nuqta bo'lsa, oshkorlash. Ya'ni majburiy emgakka munosabatli shirkatlarni, korxonalarni tizimlab buni ommaga e'lon qilish. Bu jazolash tadbirlarininki bir hisoblanadi ekan. Umuman qilib aytgan chog'da mazkur qonun loyihasidagi mazmunlar mushu, balkim ba'zi kichik nuqtalar tushib qolgan bo'lishi mumkin. Ba'zi nuqtalar biraz ostin ustin bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yetkazish jarayonida. Chunki bu 10 necha betlik narsalarni bir-birlab so'zlab bo'lmaydi. Endi bu qonun loyihasiningki ahamiyati haqida men azroq o'zimning mulohazasini qisqiray deb qo'ydim. Bu qonun loyihasi intayin muhim ahamiyatga ega deb o'ylayman, chunki bu Amerikada chiqarilgan ikkinchi qonun loyihasi bo'ldi. Agar bu muvaffaqiyatlik o'tganlardan o'tib prezidentninki ovoz imzo qo'yishi bilan qonunga aylansa, bu ikkinchi qonunga aylandi. Buningki eng muhim alayliklardan biri bu qonunninki kun tartibga kelishi, chiqarilishi oldi bilan Sharq Turkistonda majburiy emgakning bo'layotganligininki to'liq muayyanlashganligi bo'lib hisoblandi. Buni biz bilamiz, biz ishonamiz, ammo buningki qonuniy shaklda muayyanlashishi boshqacha bir ahamiyatga ega. Bu bir. Ikkinchi qilib bu haqdagi siyosatlarninki devri xarakterlik o'tkinchi bo'lmaydiganligini, bu Amerikaninki qonun ijro qilish tarmoqlarininki normal kun tartibiga kirdiganligini tushuntirdi. Men oldingi qonun loyihasini so'zlagan vaqtdami siyosat bilan qonunning farqini tunishtirgan. Siyosat bu devri xarakterlik ve tanlash xarakterlik narsa bo'lsa, qonun majburlash xarakterlik ve doimiy xarakterlik narsa degandim. Shunga siyosatninki doimiylashgan, qiliplashgan, majburlashgan shaklini qonun deb tushunsak bo'ladi. Bu nuqtani ilib aytganda bu intayin muhim ahamiyatga ega. Bundan keyin Amerika tashqi siyosatida, hatto aksiya bozori, pul muomala bozoriga nisbatan ichki siyosatida bu meseleni davomli kun tartibda tutib turdi ve davomli buni hal qilishga tirishidi degan gap. Shunga buning ahamiyati mush nuqtani aytgan chog'da intayin muhim. Endi uchinchi qilib aytgan vaqtda Sharq Turkistondagi majburiy emgakka munosabatli korxonalarninki, shirkatlarninki savdosi kasatlashsa, ularninki ishlab chiqarish ishlari yurishmasa, o vaqtda Xitoy siyosatini o'zgartirishga majbur bo'ladi. Mazkur qonun loyihasininki bir moddasida shu deyilgan. Agar mazkur jazoga uchirgan shirkatlar ifodasi yaxshi bo'lsa, ya'ni zag'ir tilda aytganda gunohini tunib tavba qilsa va bularninki tavbasininki haqiqiy ekanligi isbotlansa, o chaqda jazoni amaldan qoldirishga bo'ldi deydi. Shuning bilan bu xildagi korxonalar o'zininki taraqqiyot nishonini burishi, o'zgartirishi va shuning bilan bizningki xalqimizga nisbatan bir ijobiy ta'siri bo'lishi mumkin. Endi bu xildagi qonunlarning ko'plab chiqishining ahamiyati bormi? Meningcha buning ahamiyati intayin cho'ng. Navbatda biz uchun texmi muhim bo'lgan, eng muhim bo'lgan qonun loyihasi meningcha bo'lganda
irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilish va jazolash qonun loyihasi. Ya'ni Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilish va jazolash qonun loyihasi. Mushundaq bir qonun loyihasiningki ma'qullanishi favqulodda muhim ahamiyatga ega. Shunga bu jihatdagi tirishchanligimizni to'xtatib qo'ymasligimiz kerak. O'tgangi qonun loyihasiningki isbot qismida berilganidek bu qonun loyihasining isbot qismida shu lagerdagi majburiy emgakka munosabatli guvohliklar, bununla oid faktlar, xabarlar, tadqiqotlar dalil sifatida ko'rsatilgan. Bundan yana bizning his qilganimiz shu, biz davomli uchrayotgan zulmga oid, irqiy qirg'inchilikqa oid faktlarni, isbotlarni davomli oshkorlashimiz, xalqaro jamiyatga yayitishimiz kerak. Agar biz buni davomli guvohlik shaklida, amaliy fakt shaklida, dokulat shaklida buni oshkorlasak, e'lon qilsak, undan siyosiy yo'llar muvaffaq foydalanib o'zininki qilgan ishini qiladi. Har bir shaxs jamiyatda o'zining funksiyalik rolini joriy qildirsa, ishlar yaxshi yurishidi. Biz ziyonkashlikka uchrag'uvchi bo'lish sifatimiz bilan bizning qila oladigan eng chong ishimiz uchirgan ziyonkashlikni fakt bilan o'tirib qo'yish. Fakt bilan o'tirib qo'yish deganim cho'qim moddiy paket, rasm yoki yozma ko'tarib chiqib degan gap emas. O'zimiz bir paket biz. Masalan, mening onam, mening ukam lagerda deb o'tirib chiqdim. Men bir paket. Chunki men ularning balisi, akisi, mening shohidligim eng chong paket hisoblanadi. Shunga bizning o'tirib chiqib masalani o'tirib qo'yganimizning o'zi paket, buningdan qat'iy yoltaymasligimiz va davomli kutishimiz kerak. Agar mushundaq mansaq biz mushu majburiy emgak silish qonuni ma'qullanganga o'xshash irqiy qirg'inchilik haqida bayonman degan qonunlarni ma'qullatishga imkoniyat tug'iladi. Buning uchun Uyg'ur ayollarininki, analarımızdaki, sınırlarımızdan, ağaçlarımızdaki şu mecburi tug'mas qilish operatsiyalarga duch kelganligi, farzandlarining o'ldirilganligiga oid faktlarni keyin o'tirib qo'yish favqulodda muhim ahamiyatga ega. Ondan boshqa lagerdagi o'lim yetim ahvollarini o'tirib qo'yish intayin muhim ahamiyatga ega. Buning uchun agar muvaffaq ko'rsa, vatandagi qarindoshlarimiz o'zininki hayotini va bexatarligini o'ylashgan ahvolda yoki jonni tikib turib bu vaqtdagi faktlar bilan ta'minlasa arziydi. Chunki hech qilmaymi behuda o'lib ketgan, to'langan bedellar oz emas yoki ahamiyatsiz yo'llarda to'langan bedellar oz emas. Ammo mushundoq ahamiyatli, favqulodda ahamiyatli ishlar uchun bedel to'lashga tegishlik, mayli chet eldagilar bo'lsin, mayli vatandagilar bo'lsin, bu jihatda kutishimiz kerak deb o'ylayman. Shunga bu xildagi qonunlarningki davomli chiqishi uchun xalqaro jamiyatni davomli faktlar bilan, isbotlar bilan ta'minlashni davomlashtiraylik. Inshaalloh buningga ergishib irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilish, buning oldini olish, cheklashga oid qonunlar yaqin kelgusida har qaysi davlatlarningki parlamentlarida ma'qullang'usi, Amerika bu jihatda o'lgulik rol o'ynayotdi. Boshqa davlatlarning buningga ergishishi uchun Amerika kuchaydiganligini bu qonun loyihasidan ko'rib oldik va biz kutishimiz kerak deb o'ylayman. Buldamsa bugungi videoni bu yerda oxirlashtiraylik. Mazkur qonun loyihasiga oid savollar bo'lsa, inkas shaklda yozsanglar, shuningga javob berishga tirishaman. Xayr xo'sh, Allohga omonat.